Ko'pchilik ayollar SPF oladi, yuziga SPF suradi, lekin qo'llari esidan chiqadi. Qo'lga SPF surish shart qizlar, juda ham shart. Chunki quyosh nuri nafaqat yuzimizni terisi uchun zarar, balki butun badandagi teri uchun zarar. Ayniqsa qo'llarimiz yuvib shundoq chiqib ketasizlar yoki nimadir kremlarni surib chiqib ketasizlar. Hamma kremni ham ko'chaga quyoshga surib chiqish mumkin emas. SPF siz esa umuman mumkin emas. Doim qo'lga SPF, yana dешевый SPF emas, yuzingizga suradigan yaxshi SPF qo'lingizga ham surishinglar kerak обязательно. Это peeling антисептик. Bu обязательно. Qo'llarimizga обезболивающий surib oldik, yaxshilab muzlatdik. Linalarni sezmasligingiz uchun. Qo'llarga ukol vitamin qilish yosh tanlamaydi. Buni 18 yoshda ham qilsak bo'ladi, 20 yoshda ham qilsak bo'ladi. Chunki qo'limiz doimiy stressda, men har doim aytaman, doimiy постоянно suvlarimiz xlorli, yaxshi emas. Qo'llar qurib ketyapti. Yosh qizlarda ham qo'lda yorilishlar, terida ajinlar kuzatilmoqda. Shuning uchun buni vaqtida qilib tursanglar, teriga ajinlar tushib ketmaydi, qo'l terisi xunuylashib, qorayib, doim tirnoqlarni yonlari shелушение bo'lib yurmaydi. Juda ham tavsiya qilaman qo'lga. Va yuzingiz chiroyli bo'lsa-da, qo'linglar ajinli bo'lib, qurib, yorilib yotsa, men o'ylayman, bu juda ham xunuk. Qo'limiz bu bizning vizitni kartochkamiz. Mana shunday yig'ilyapti. Обычно kelmasligi kerak, qiyin kelishi kerak qo'lli terisi. Albatta shunday kelyapti, ko'ryapsiz mana. Nimadan bilsangiz bo'ladi, kollageningiz вообще kamayib, yo'qib ketganini ushab turasizda, 1, 2, 3 sekund ushab turgandan keyin mana sirazu yoyilib ketmayapti. Ko'ryapsizmi? Sirazu joyiga kelib tekis bo'lib qolishi kerak. Albatta qo'yib yuborganimizdan keyin bir pasdan keyin yoyilyapti. Ichkarida kollagen yo'q. Umuman suv yo'q, pitaniyasi yo'q qo'lda. Bu hozir bitta protsedurani o'zida o'zgaradi, xudo xolasa. Qo'lga qiladigan vitaminlarimiz terini oziqlantiradi, har xil ximikatlar ishlatadi. Ayollar ayniqsa uyda gaz yuvamiz, idish tovoqlar, o'sha feylilar hammasi terimizga juda ham qattiq stress beradi, qo'l terisiga. Quritib yuboradi. Yog' qatlamini quritib yuboradi, gialuronkasini, vitaminlarini. Buni hisobiga qo'lda juda ham erta qarish boshlangan. Hozirgi bizani iqlim sharoitida, hozirgi zamonda juda ham qarish tezlashgan. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat kattakon sizga.